O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Tarix instituti jamoasi tomonidan 2 yil davomida yaratilgan jadidlar uz platformasi test rejimida ish boshladi. Loyiha uchun 1 milliard so'mlik grant mablag'i ajratilgan. Unda 250 ga yaqin jadidlar haqida ma'lumot kiritilgan. Platformaga 250 ga yaqin jadid turmushi, faoliyati va merosiga oid ma'lumotlar, hujjatlar va asarlar kiritilgan. Bundan tashqari, jadidlarga oid 174 ta asar, ularning 1000 dan ortiq maqolasi, 120 ga yaqin she'ri hamda 500 ga yaqin hikmatli so'zlari kiritilgan. Shuningdek, jadidlikni o'rganuvchi manbalar sifatida 200 dan ortiq suratlar, 38 ta eshituv, 20 ga yaqin ko'ruv va 73 ta arxiv yig'ma jildlar ham platformadan o'rin olgan. Shu bilan bir qatorda, jadidlikka oid tadqiqotlar sifatida 95 ta asar, 223 ta maqola, 37 ta dissertatsiya va 9 ta xotira asar yuklangan. Ushbu platforma orqali aholiga, ayniqsa yoshlarga o'zbek xalqi va davlatchiligida muhim bir jarayon hisoblangan Rossiya imperiyasiga qarshi milliy ozodlik kurashi g'oyalari asoschilari bo'lgan jadidlarning ibratli hayot yo'li hamda ularning ilmiy merosini yetkazish maqsad qilingan. Bugungi kunda ham mazkur loyiha ustida ishlanyapti, uni rivojlantirishga va portal darajasiga yetkazilmoqda.